temizdir ipek yuli xiva nomi shundan qolgan xiva nomi shundan qolgan kelgan mehmon sir siran yurtimizning kelbatinan binolari qilar hayron lol qaldirib savlatinan dunyolarni lol qaldirgan pahlavoni mahmudi bor pokizada butun sanatsevar xalqimiz baxtina sog'omon bo'lin. Men sizlarni shoshlingizni g'ayratingizni ko'rib oltmishidan oshgan insonlar emas balki 20 yoshli talabalarni ko'rgandek bo'lib turibmiz. Hamma shoshilding qo'noq yosh bo'lib qolinglar degan niyatlarimiz bor. Endi maqtanish uchun emas, respublikamizda Xorazm o'zini buyuk san'ati bilan, ajoyib san'atkorlari bilan yana manzur bo'lgan diyor. Bugun ustozlar izidan kelayotgan yosh san'atkorlarni ko'rib ko'zlarimiz quvonadi. Ustozlarning izoshi serdirli ijodkor, chiroyli ovoz sohibi, nihol mukofoti sovrindori Jahongir Barpurov. Sahnamizda chiroyli kuy qo'shiqlari sizlar uchun. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Hammangizni shu chiroyligingiz bilan mehribonlik shunday chiroyli o'tiribmiz. Hammamiz sizlarni ko'rib bizlardan xursand bo'lib turibmiz. Birdan bizni vaqtimizda salomon yuringlar sizlar ham shu bizlarni hammo doktorlarimiz salomon bo'lsin bizlarni sog'lig'imizni ammo o'zini hissasini qo'shib bir yaxshi sog'lig'imizga qaraydigan sallashlar sizlar ham yuz quvvat doim yaxshi kunlarda ustozlar bilan borib bizlar ham xizmat raisida bo'laveradi. Marhamat, shu davramizda aziz onajonlarimiz uchun ona haqidagi qo'shig'imizni aytib boramiz. Onalarimiz baxtimizga sog' bo'lsin, omon bo'lsinlar. Marhamat.
bilgi, əcəb ki, koşullar yaraşadı. Xarazm vahasında sirkırra icadı bilən, çıraylı avazı bilən xalqımıza mənzur bulub, xalqımız etrafına çıxı yatırgan, çirəcəyi bab olan əcəb bir yaş iqtidarlı sənətkar ülkələrimizdən Rəmətcan İbadullayı, dəvrəmizdə əziz mehmanı boğanlar, çıraylı gül koşulları sizlər üçün, mərhəmət. Rəhmət. Rəhmət koşulları sizlər üçün, bir yolun çıxın açıq. Xarazm üçün yolun çıxın açıq.
I'm gonna make you mine.
Let's go.